assalomu alaykum bugun sizlar bilan judayam mazali chiqadigan qattiq bo'lib chiqadigan uy sharoitida холоdis tayyorlaymiz buning uchun bir dona mol oyog'i kerak bo'ladi yaxshilab yuvib tozalangan bo'lingan va go'sht kerak bo'ladi go'shtimiz kachalka degan joydan 600-700 yetti yuz gramm atrofida go'sht ishlatdim idishimizga kattaroq idishga suv quyamiz go'shtlarni ko'maydigan darajada qilib va bitta qaynatib olamiz suv qaynab chiqqandan keyin go'shtlarimizni suvdan olamiz va a, kir suvimizni to'kib yuoramiz va toza suv quyamiz o'rniga mana ortiqcha go'shtdagi hidlari ham chiqib ketadi idishimizni to'latib suv quyamiz va go'shtlarimizni solib qaynati yana qo'yamiz suvimiz qaynab chiqqandan keyin ortiqcha ko'piklarini yana olib tashlaymiz ustidan va past olovda besh olti soat davomida qaynatib olamiz qopqog'ini qiya qilib yopib qo'yamiz go'shtimiz bir ikki soat qaynagandan keyin orasiga mazalari chiqishi uchun sabzi bitta piyoz lavra yaprog'i murch va bir osh oş qoshiqda -oş tuz solbyordim taxminan o'ttiz qirq daqiqa o'tgandan keyin piyoz va sabzilarni lavra yaproqlarini olib tashlaymiz sabzilarimizni xuddi mana shunaqa qilib chiroyli bezak berib kesib oldim ko'katlardan ukrop ishlatdim va qaynatilgan bedana tuxumini o'rtasidan bo'lib idishlarimizga solib chiqdim o'zingiz xohishingizga qarab kattaroq idishga yoki xuddi shunaqa qilib bitta bittadan yeyishga qulay bo'lgan usulda idishlarga suzib olishingiz mumkin besh olti soat qaynagandan keyin go'shtlarimiz mana xil xil bo'lib ketdi suyaklaridan ajralib ketadigan darajada yumshoq bo'lib pishib ketgan suyaklarimizni go'shtlarimizni olib olamiz xolodesi ustida yog'i juda judayam ko'p bo'lib ketadi o'shaning uchun yog'ini oli alohida idishga olib tashladim va uchta tish chesnok soliordim chesnok solgandan keyin taxminan besh o'n minut davomida ozgina qaynatib yoramiz o'shanda ezilib ketmaydi lekin mazasi chiroyli bo'lib chiqadi xолодесda mana go'shtlarni suyaklarini olib tashlab mayda qilib to'g'rab olamiz qora go'shtimizni ham mayda qilib to'g'rab olamiz ikkalasini ham tayyorlab olib xolo yig'ishni boshlaymiz idishlarimizga birinchi qora go'shtimizni solib chiqamiz e, suv quyganda tagidagi mahsulotlar tipga ko'tarilib ketmasligi kerak tuxum sabzlari o'shaning uchun qora go'sht bilan yopib olamiz avval ustidan e, oyog'li go'shtimizni solib chiqamiz suvini sitadan o'tkazib ortiqcha suyak e, murchlarini hammasini olib qolamiz toza suv o'tkazib olamiz va idishlarimizga suvdan suzib chiqamiz ehtiyotkorlik bilan shu joyda tuzini rostlab olish esinglardan chiqmasin tuzi unaqa bo'lib ketmasin quyib olganimizdan keyin salqin joyga yoki холодильникka besh olti soatga qo'yib qo'yamiz qotishi uchun qotib chiqqandan keyin bemalol olib iste'mol qilishimiz mumkin pichoq yordamida idishimizni e chetlaridan ozgina yurg'izib havo kirgizib yuborsak osonlik bilan ko'chadi judayam qattiq bo'lib yaxshi qotgan bitta bittadan berishga ham mehmondorchiliklarga ham judayam chiroyli chiqadi foydali mazali va chiroyli bo'lgan холоде tayyor albatta yaqinlaringizga tayyorlab bering uyda tayyorlanganiga yetmaydi ham juda ham qattiq ishonchli halol hamma mahsulotlar bilan juda ham mazasi ham boshqacha bo'ladi tayyorlab yaqinlaringizni xursand qilib duosini oling hammaga yoqimli ishtaha video yoqqan bo'lsa kanalimizni qo'llab quvvatlab tursanglar xursand bo'lamiz rahmat hammaga